Akalar, 12 ming, 15 ming pulinglar bo'lsa ham 2 oy, 3 oyga qo'yib beradigan joy bilan ishlab zo'r erasizlar. Mana sizlar BP ajoyib. Mashinamizda aybi yo'q, bitta aybi gaz tugasa, quysa, yursa bo'ldi. Ha, yili necha? 2012. Заводской mi, aka, bu? Заводской. Mana Isuzu, mana 20 kubami, 19 mi? Заводской va balonlar yaxshi. Gaz balon nechta? Uni qo'yilgan, ha, buni заводской emas. To'rtta yuztalikdan ekan, holati zo'r, motorda muammo yo'q. Mana, ho'p, balonlar ham yaxshi, евродиска, holatlari класс turibdi. Ho'p, yurganicha 800 ming yuribdi ekan yurgani. Mana ichlari ham, mana, yaxshi holat turibdi. Mashinada hech qanaqa muammosi yo'q. Naqdga olaman deganga 20 900 dollarga, kami yo'q. Mana, 20 900 dollarga buni olgan yaxshimi yo Jetour 70 mingga yaxshimi? Mana buni olsani, tayyor biznes turgan ish. Telefon raqam 94lik 179 68 00. 68 00. Mana, 15 ming, 12 ming puli borga variantga naqdga 20 900 dollarga. Oma, kami yo'q. Oxirgi narxi 24 ming degan joylardan tushirdim. Isuzu qayerga? Yangi Qo'rg'onni Isuzusi ekan, mana, Yangi Qo'rg'on tumanniki.